Zebur 59. Munaccat. Qutquz egem, meni raqiblarimdan, qo'g'da meni man qarshi tug'alladin. Qutquzg'aysan yamonlarning qo'lidan, ozod qilg'in qonxo'rlarning qo'ynidan. Jenimni olmoq uchun ular paylab yurmakda, ne jinoyat, ne gunohlar bo'lsin meningda. Vahshiylar birlashib manga suiqasd qilmoqda, hech yomonlik qilmasammi ularga? Ular tayyor bo'lmoqda manga hujum qilishga. Kelgin manga yordam berishga. Nazar silib mening ushbu holimga, ey Parvardigor, qudratlik sardor Xudo, ey Isroillarni tanlagan Xudo, kelgin barliq xudosizlarni jazolashga, shafqat qilmag'in razil sotqunlarga. Her oqshimi kelar ular, lolmi itdak shaharda havshib yurar, to'xtamasdan ig'izlaridan yomonlik chiqar. Tilleri ularning xanjarga o'xshar, ishida qilganlarimizni kim bilar deb o'ylar. Lekin Xudo sen ular ustidan kulsan. Barliq xudosiz ellarni mazoq qilsan. Sana telmirimen ey kuch qudretim Xudo. Chunki bosh panohimdir sen manga doima. Vafodor Parvardigor, manga kelib yordam berar, düşmanlarimning mag'lubiyatini ko'rsatar. Ey qalqinimiz bo'lgan egam, halok qilma ularni, unutmasin xalqim ularning holini, qudrating bilan sarson qilg'in ularni. Yerga qaratqin ularning yuzlarini. Ig'izlari to'lgandir yomonlikqa, zahar tamar tillardan ularning yomon so'z va yolg'onchiliklari, tumshiqdan ilgay takabburlikning. G'azabingda yo'q qil ularni, qirib tashla qoldirmay birini. Ayon bo'lsin bütün dunyoga, Yaqub avlodlariga Xudoning hukmron ekanligi. Her oqshimi kelar ular, lolmi itdak shaharda havshib yurar. Oziq izlab her yong'i qatirar, topolmasa agar och kelib huvlar. Vaholanki men kuylayman qudratingni, her saharda mengülük muhabbetingni. Chunki sen mening qo'rg'inimsan. Ig'ir kunlarda panohgohimsan. Ey manga kuch-quvvat bo'lgan egam, bordir sana mening madhiyam. Sen mening mustahkam qo'rg'inimdirsan. Manga muhabbat ko'rsatguchi Xudodursan.